Kia Sportage so'raganlar uchun Kia Sportage mashinamiz, yili 2023-yil, краска lari родной, to'rtta balon taqilgan, salon qismlari yangi holatda, пробег i 49 500 kilometr yurgan, panorama tomi bor. Marhamat, orqa qismidan mashinamiz yangi, идеальный holatda turibdi, hurmatli подписчик lar. Bu mashinamizni 27 500 AQSh dollari so'rayapmiz, yana kelishtirib beramiz. Avtokredit, выкуп asosida bo'lsa ham kelishadigan joylari bor, hurmatli mijozlarimiz. Pastdagi raqamlarda Telegram, WhatsApp, Instagramimiz ham bor. Unga murojaat qilsangiz, biz sizga batafsil ma'lumot beramiz, hurmatli mijozlarimiz. Bizni kuzatishda davom eting, bizga obuna bo'lishni unutmang.